Men doimgidek o'zimning sevimli bo'lgan ishimga, erta tongdan kelarkanman. Bugungi qiladigan ishlarim, vazifalarim va mijozlarimning qulayliklarini o'ylagan holda mas'uliyat bilan yondashish uchun harakat qilaman. Mijozlarimga eng ma'qul bo'lgan takliflarni birin-ketin ularga taklif qilaman. Tanlov esa ularning qo'lida. Shunday vaqtda mijozlarimning tanlovini hurmat qilgan holda tanlagan avtomobilimning hujjatlari bilan tanishtiraman. Mijozlarimga ma'qul bo'lgandan so'ng hujjatni imzolaymiz. Ha, endilikda salonimizda universal kassa ish faoliyati yuritish boshladi. Bu esa mijozimga yanada qulaylik yaratdi. To'lovlarni bir soniyada salon ichida to'lash imkoniyatini aytganimda mijozim ancha xursand bo'ldi. Bankdagi ish faoliyatini yuritayotgan xodim orqali to'lovimiz yanada osonlashdi. Endi so'nggi ish qoldi, ya'ni mijozimga o'z tanlagan tanlovini kafolatli va chiroyli qilib topshirish. Ha, bu vazifam ham muvaffaqiyatli tugadi. Mijozimizning ham ko'ngli to'ldi. Tanlovda adashmang. Avtosalonimizga tashrif buyuring. China Motors xalq tanlovi.